2, 3, 4 iyun kunlari do'konimizda Qurbon hayit bayrami munosabati bilan juda ham katta aksiyani e'lon qildik. Eskisini remont qilib charchadingizmi? Unday bo'lsa, bu video aynan siz uchun. Qurbon hayit bayrami munosabati bilan do'konimizdagi barcha brend mahsulotlarimizga katta chegirmani rasman e'lon qilamiz. Ko'rib turgan 26 patronli perforatorlaringiz atiga 320 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib turgan 32 patronli perforatorlarimizni atiga 600 ming so'm, 580 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bular kamida 900 ming, 950 ming, 1 million so'm sotilgan. 185 talik sirkulyarkalarimiz atiga 440 ming so'mdan aksiyada xarid qilishingiz mumkin. Qo'y yungini oladigan mashinkalarimiz esa atiga 480 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib turgan lazerni уровень laringiz shu turilgan holatida to'liq komplekti bilan atiga 370 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. 125 talik bolgarkalarimiz esa atiga 220 ming, 250 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin aksiya kunlari. 180 talik bolgarkalarimizni esa atiga 330 ming, 350 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Barchasini обмотка lari toza mis bilan qoplangan. 2, 3, 4 iyun kunlari sizlarni barchangizni do'konimizda kutib qolamiz. Do'konimizdagi nafaqat videoda ko'rsatilgan mahsulotlar, undan tashqari barcha mahsulotlarimizga katta chegirma e'lon qilganmiz. Buning sababi faqatgina Qurbon hayit bayrami bilan. Bizning manzil Sirdaryo viloyati, Guliston shahar, Baraka bozorida birinchi magazin, ya'ni Polvon magazini bo'ladi. Yana ham batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing hamda Polvon uzubiga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.